Hozirlar bir aynan ishlagan keysni va shuning uchun yaxshi ishlaganligini ham tushuntirib beraman. 1 yil burun Xorazmda bir xususiy universitetda sotuv uchun bir instrument ishlatganmiz, marketing instrumenti. Hozir buni to'liq ketma-ketligini sizlarga tushuntirib beraman. Qaysi sabablarga ko'ra yaxshi ishlaganini ham tushuntirib beraman. Universitet nomini aytmaymiz. Bu keysdan chiqib bo'lgan. Bizlara universitetda talabalarni, xususiy universitetda talabalarni jalb etish bo'yicha topshiriq berilgan. Va men buni 2 kun o'ylanganman shu vaqtda rostdan nechasi bo'ladi. Chunki bizda budjet yo'q edi. Где-то bir 4 millioncha budjet bor o'xshaydi. 4 million pul ajratildi va bizlar testoviy ravishda bir где-то 10 dana yoki 15 dana student girib ber degan talab qo'yildi. Bir ishlar tinglaydi. Ko'p emas. 10-15 dana student. Keyin budjet yo'q. Reklama, Instagramga target yaksangiz, bu vaqt universitetda uncha qiziq emas, ishlamaydi. Keyin bir narsa o'ylab topdim, pul getirmaydi. Aynan shu vaqtlari, ya'ni marketingda vaqtlardan, timelardan, bo'lib turgan ko'chadagi voqealardan foydalanish kerak-da. Aynan shu vaqtlari DTM imtihonlari bo'lib turadi. DTM imtihonlari boshlanishina 2 hafta boradi, to'g'ri. Hali boshlanmadi. DTM boshlanishina 2 hafta bor. Shu narsani yaxshi ishlatdik biz. 2 hafta. Men birinchi aytgan ishimda strategiya tuzdim, bot orqali sotuvchi bo'ldim va buni sizlarga to'liq tushuntirib beraman. Biz Telegram bot yasadik. Bu bot 5 fan, 5 blok bo'yicha mock test o'tkazib beradigan bot. Ya'ni DTMga topshiradigan studentlar bor-ku, bu yil topshiradiganlar. Shular uchun oldindan mock ekzamen o'tkazib beradi, bepul va shu ekzamen orqali bular balni chiqarib beradi 100%. Bu narsa bepul. Bot deymiz. Mock ekzamen oladigan bot. Endi universitetning Telegram kanali bor, to'g'rimi? Keyin bizning botimiz bor. Keyin botning ichine hamma yo'nalishlarni 5 xil bloki joylandi. Va bu yerda mana bir plus yordam bo'lgan narsa, mut chiqqan narsa, Xorazmdagi hamma bu yil universitetda topshiradigan, ya'ni 11-sinflarning kontakt bazasini topib oldik. Bu hozirgi zamonda universitetlarda ishlatsa ham yaxshi ishlaydigan instrument. Endi bizda bot bor, mut ishlab beradi, to'g'rimi? Hammaga qiziq student bo'lgan odamlar. Bizda shunday kreativ kontakt bazalarga target etishni yoqmasdan SMS yordikki, SMSda misol uchun hali imtihonlar boshlanmadi. Imtihondan oldin siz necha iklim ball olishingizni tekshirib ko'rish uchun bizani havolaga bosing dedi. Havolaga bosgandan keyin buni oldindan bot chiqib turibdi. Qarang, siz o'zingiz ballingizni tekshirasiz birinchidan. Hamma bosadimi? SMS borsa, bosadi. Girsa mock test va mut birgina sharti ism, familiya bilan telefon nomerini qaytadan qoldirish kerak. Bizda bu ism, familiya bilan telefon nomeri avvaldan ham bor edi. Lekin bu yerda qoldirganlar, shu masalan 30 ming dana bazaning orasidan saralanib universitetda topshirishga qiziqib o'tganlar, to'g'rimi? Keyin shunda qoldirgan, taxminan bir shu vaqt bir 6 mingta odam qoldirganlar, ism, familiya va imtihonda ishlaganlar. Imtihonda ishlaganda oxirgi yana bir ishlatgan marketing instrumentlarimiz so'ngida botni oxirinda, masalan, testni ishlab bo'lamiz, bir yozuv chiqib turadi. Rahmat, bu ball bilan siz bizning universitetda bemalol girib bilasiz degan. O'zim bilsangiz, xususiy universitetlar Liboyadan olib biladi-ku, bunday yo'ldan qarang. Lekin siz test ishlab chiqqaningizdan keyin shu yozuv yodingizda qoladi va imtihonga girib chiqib yiqilgandan keyin men universitetga girib turadigan degan narsa xayolda qoladi, to'g'rimi? Yana bir plus taraf, qarang, botni ishlamasdan burun ism, familiya, telefon nomeringizni qoldirasiz. Ishlab bo'lgandan keyin esa majburiy, ya'ni bizning universitetning Telegram kanalina podpiska bosadigan knopka chiqadi. Botda test ishlayapsiz. Havang 2500 dan odam qo'shilgan Telegram kanali. 2500 dan ziyodroq plus tiki kanali. Buning uchun bizani bot testda orqasida qo'ygan cultivation uchun. Ya'ni biz majburiy ravishda botdan foydalangan uchun Telegram kanaliga podpiska qo'yib qo'ydik. Va 2500 dan ham ziyodroq 3000 ga yaqin odam nomer qoldirgan qaytadan. Va shu nomerlarning orasidan 100 dan ziyod sotib olgan universitetga 4 million so'm. 100 dan ziyod. Endi u o'rtacha kontrakt 15 million degan taqdiringizda ham 1,5 milliarddan ziyodroq pul bo'ladi. Shuning foyda etganlar shu vaqtda. Bu instrumentda ishlagan 4 yer bor. Birinchisi Telegramda biza berib turgan bu mock ekzamenlarimiz aynan mock imtihonlarini oldin va biza berib turgan taklif ham shunga mos edi. Siz imtihondan oldin o'zingizni javob olishingizni bilib olasiz degan. Birinchi plus yeri, ikkinchi plus yeri bu narsa bepulligi va shu yerda biza qiziqqan odamlarni ism, familiya, telefon nomerini qaytadan sortirovka etib olganlarmiz. Ya'ni bizning call center 30 ming odamga telefon etib o'tirmadi, faqatgina qiziqqan 3 ming odam urdi. Uchinchi plus tarafi testdan keyin universitet bu ball bilan universitetga bemalol o'xshab girib bilasiz desa, уже настроение tiklanadi, to'g'rimi? 4-chi plusi Telegram kanali o'tilgan va bu yerdan qizdirib borilgan universitet haqida ma'lumotlar berib. Keyin Telegram kanali o'tgan odamlar bu yerda telefon etganlardan sotganlar va shunday zo'r konversiya chiqqan. Shu keys zo'r ishlayapti, misol uchun.
Başında sizlere 14-15 alama satıp vermeydi. Avan. O'xshasa, prosta shuning uchun 4 million budjet bor deganlar. Bot yasash uchun bizlar doğrusu 2 million pul ketgan. SMS yarish uchun 800 ming so'm ketgan. 2 million 800 yetgan komplar chiqqan. Boshqa pul yetmayapti. 1,5 milliard so'm ishlayapti. Eng qiziqlisi bizga ondan Qiziqlisi bir tiyin foyda qilmoq o'zimiz. Bu vaqtimda yosh edimdan men.